To'xta. Hello, barchaga. Hello, barchaga salom, do'stlar. Bugun o'sha sizlar bilan Minecraft. Do'stlar, anchadan beri video chiqarmayapman. Uzr so'rayman. Men ketgandim bir hafta, 2 haftaga. Tekshirmasak, endi ko'p video chiqaraman. Tekshirmasak. Assalomu alaykum. Bugungi joyda va Like va подписка bosishni unutmanglar. To'g'risi bo'lishimizga 62 ta qoldi. Ikkita emas, yettita qoldi, do'stlar. Ketdik. Sen mana shu yoqqa ko'rsatyaptim. Yurgin sen mana shu tarafda. Ana, Ana, ana. Chiroyliligini qishlog'ida juda ham chiroyli ekan. Mana cho'chqa xuniyligini qaranglar. Bo'l tezroq. Endi merda qishlog'lardan merni so'rashimiz kerak. Tashlab yuboraydi. Ko'pchilik qishloqlar bu yerda yo'q ekan, e? Bittasi житель. Yurg'un naryoqdagi uydan so'rab ko'ramiz. Mana bu uyda odam bor ekanmi? Yo'q. Kirib qoldim. Eshik ochiq ekan. Вообще zo'r ekan u. Ana shuda Polli ham almasdan ekan. Taq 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 desa bo'ladimi? Men yangi edim. Bizga qishloq merni uyini bilmaysizlarmi? To'g'ri. Nima, temirchini uyini to'g'risidami? O'ng tarafida turibdi o'shani olgan, tushunding? O'sha yerda merni uyi turibdi. Xo'p, rahmat. Yurchi. Yur, ketdik, xona u yerga. Mana bu, mana bu. Temirchini uyini o'ng tarafida ekan. Menga temirchini yo'q. Menga. Assalomu alaykum, mer. Sizmisiz bu qishloqni meri? Ha, men edim. Bizga uy bersangiz. Ha. Senga u temirchini uyi mana oldimdagiga, mana temirchini to'g'risidagi. Urmasin. Urma, mol. Uraverasanmi sen? Yur, ketdik. Rahmat a. Xo'p. Yur, ketdik, eshikni yop. Voy, o'g'ri, qo'y. O'zimniki edi, boy o'g'ri. Endi o'sha uy senga, mana uy menga. Житель yotdi, o'ldirishim kerak. Uf, yaxshi uy ekan. Sandiqlarni ko'raychi. Oh, do'stlar, men bu pulga o'lgunimcha yashayman-ku. Juda zo'r ekan. Meni albatta narsalarni Juda zo'r ekan. Xo'p, do'stlar, mana qarang. Juda ham zo'r ekan. Men mana bu bilan Meniki вообще xunuk ekan. O'lgunimcha sotolmayman buni. Juda zo'r ekan bilan. Yurib bo'ldi. Dada, seniki har doimgidek qo'ligan. Menga emas, menga kamtarin. Hech bilan anaqa berib tur. Tashla, bermayman. Bolta. Yo'q, bor, yo'qol. Yo'qol. Mayli, men beraman hozir. Sen o'zing kirgan bor. Kirgan bor, lekin qilich bilan boltam yo'q. Jim tur. Kim? Voy, yomg'ir yog'yapti. Qani, sen uyingni ko'rsat menga, qaysi? Qani sandig'ini? Seni ham yaxshi-ku pullari. Mening hammasidan ikkita berib yubordim. Meniki o'lgunimcha sotolmayman. Maza qilib 4 yil ishlatasan. Endi mana gap meniki. Mana katta gap, to'rt kishiga katta gap meniki. Meniki orqada turibdi meniki. Meniki mana shu gap. Ketdik endi desa. Endi buni olib, ketmonni olib. Hozir meni топор im bor, Almasim qilich, yo'q, almas. Almasim bering. Andorim yo'q. Almasim вообще ko'p bu. Tegma uyimdagilarga. Borsa, undan ko'ra uyingni yig'ishtir. O'zim yig'ishtirganman. Egasini qara. Menga egat anaqa qiladi. Egatim yaxshi, yaxshi. To'g'ri, menda qara, almasam yo'q hatto. Man senga mana. Bunaqa kel. Kambag'alman u men. Rahmat. Rahmat. O'zing daraxt chopib kel, meniki daraxtdan bor ekan hattoki. Endi ikkita ketmon ekan. Agar men ham jon siqib turganimda men ham to'ldirib olardim. Yo'q, to'ldirma. Sizni bacham. Sizni otangizmi, Asalga? Sizning? Sindirib beryapman-da. Ketishyapti endi uyda. U endi shaxtasiga tushib ko'ramiz. Men boya shaxta degan yozuvni ko'rdim. Uxlagin tezroq. Uxlavingda. Hozir. Uxlab biroz choy ichib olib, erta turib choy ichib olib, istirahat qilib. Ketmonni tepasiga qo'yib qo'yaman. Merga berib qo'yib pulini berardi men. Mer bermay qo'yaver, o'zingni o'zing qorning ochadi baribir. Berdan merga beraman pulni beradi. Bermay. Bermay. Beradi hamma. Bermay. Bittasi Ertaga ketguncha. Do'stlar, turdik mana bu yoqda. Har doim edi olti Shaxtaga 8:30 bo'lib ketibdi soat. Shaxtadan jicha Qayerda narsa. edi shaxta? Jicha narsa to'g'laymiz ha. Yo'lda zombilar ham bo'lar ekan. Bizni qishlog'imizda zombi bo'lmasdi. Do'stlar, keyingi videoda buni ikkinchi qismini chiqaraman. Keyingi videomizda bu Olmos qishlog'ida ikkinchi qismini chiqaraman. Like bosib, Ta'limcha bir подписка bosib pastda. qo'yinglar. Nima bir pastda? 6 minut. Bir pastda 6 minut do'stlar. Ikkinchi qismi chiqadi hali buni. Uzr, bilmagan edim. Har doim siz o'ldiradi, men o'ldirsam urasiz. Men bilganim yo'qman, bilib o'tiraymi? Bo'lib turibdi narsalarni tezroq tush. Joni shunchalik kam ketdimi? Mana unga ilashib tushsang, Qanday? ha, mana bu oltinlarni qara, ko'pligini. Endi oltin Tiyaman men, tiyaman. Tegmaysan. Tegma. Men bir almasi bilan ham tiymaganman-da. Yur ketdik endi. Men hatto kambag'alman men. Ya o'zingni bironing ko'p-ku. Bitta manaqa qizillardan bittadan olib ketamiz. Uni olma pulni qo'yib qo'yamiz. Bitta olgin, bunga qara. Mana bunaqasidan bitta olsang, qara. Pastga tush. Man bu man ovqat yeyapman. Ha. Mana yoqqa kelgin, mana bunaqa qizilni bitta o'zini olsang, blokidan bir stak beradi. Ol tezroq kel. To'rtta bor ekan, rosta. To'rtta, bitta ol, yetadi, to'rtta bo'ladi. Bo'ldi, tush. Nechta berdi? Buni o'rniga blokidan qo'yib qo'yaman. O'zi yana bitta blok qo'yib qo'y. Buzma, tegma. Qo'y, qo'y. Bu ana ketdik. To'rtta bo'ldi. Endi bunda bir stak beradi. O'ttiz jonim Qarama, pastga tushibdi. Ana ko'rding, o'zing tushdi, men urganim yo'qman. Shuning uchun pastga tushibdi, tushib kerak edi. To'g'rimi do'stlar? Opasini xafa qilgan bu bola. Nima bildim bular. Buni men merda almashtirib turaman. Taq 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 mer kirsa bo'ladimi? Rahmat. Nima kerak? Endi bizga mana bu naqasdan to'rtta topib kelgandik. Qayerdan olishdi? O'zimiz topib keldik. Endi mana shuni nima qilaverasizlar? Biz buni to'rttasiga bir stak blokli olmos beramiz. Tushundingizmi? Menda 1 stak 10 ta beraman, menda 5 ta. Bir stak 10 ta bermang. Hozir menda bir yarim stakta, yarim stakta olish. Xo'p, yarim stak pulni ol. 32 ta. 32 ta ol. 32 oldim. Oldingmi yaxshi? Shular yaxshi ketdik endi uyga. Do'stlar, nima Tezlashamiz. Endi shaxtaga ishlab ko'rish qonuniy Endi- qanaqa ishlab ko'ramiz. Keyingi videomizda qaysi qishloqda video olaylik? O'zimizni qishloqda yoki mana shu Olmos qishlog'idami? Kommentariyada yozib qoling. Men apik bo'ldi juda ko'p. Turdim. Xizmatlarda xabar olaylik endi. Nima bo'ldi senga? Oyog'im og'riyapti, kecha qilib tushdim. Kecha shuning uchun konga men senga aytdim, suvga yur dedim. Sen bo'lsang suvga emas, o'zing o'zing talab yiqilib tushding, tushunding? Bunday qilmaganda manaqasiga urma. Sen urmayman-ku. Qatab keldim, yuva. Mana bu sandig'imga qo'yaman. Ol. Yaxshi bo'pti, yaxshi nima. Do'stlar, bunga o'zi nimadir bo'lyapti. Xmaster qishloqlar ko'p edi kecha deganda, hozir kamayib ketishibdi. Hayronman, nimaga kamayib ketishyapti. Xudo biladi do'stlar, mana shuni ko'rsammikin? Uyimga bir qarab ko'ray. Nimalarim bor ekan, yaxshilab qarashim kerak bilasan. Zo'r do'stlar, mashinani tovushi eshitilayotgan bo'lsa, men bir uzr so'rayman do'stlar. Qarab ko'raman. Nima bor ekan? Do'stlar, bu narsalar bor ekan menda. Bu narsalar bor ekan. Ko'rsanglarmi hozir. Xo'p, do'stlar, men xayrlash paytim kelib qoldi. Keyin xayrlashaylik. Kamerani o'zimga qaratib olay. Shun bilan xayr do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'lasizlar. Podpiska bosib, like bosib qo'yganlar uchun rahmat. Keyingi videoda yo buni ikkinchi qismini chiqarishim mumkin. Qani, let's go do'stlar.